Assalomu alaykum qadrli obunachilar, qadrli vatandoshlarimiz. Yakshanba bozor, Andijon moshina bozoridan boksimga chiroyli qilib tikuvlardan taqdim etishga harakat qilamiz. Xudo xolisi. Xo'p, like bosib, qo'llab-quvvatlab, kommentariyga o'z fikrlar qo'yishingizlar mumkin. Andijon moshina bozoridanmiz do'stlar. Variant, bank, barter, iloji boricha harakat qilamiz. U arzon-arzonlaridan olishga do'stlar. Bosamiz gazini. Xo'p aka. Xo'p, hurmatli obunachilar, mana TikTok'da puliga Bobur ekan bugun rekord qo'yaman deyapti. Ana bo'lmasam TikTok'da puliga. Assalomu alaykum aka, charchamayapsizmi? Salomatchiligingiz yaxshimi? Aka, nima yangiliklar? TikTok'da puliga berib yuboramizmi? TikTok'da puliga olib chiqdik. Ana bo'lmasam do'stlar, obunachilarni o'ylayman, akamiz xudo xolasi. Arzonini o'xtarib sizlar uchun mana Matis olib qo'yibdi. Gazlari ham bor aka buni. Aka, bu qiziqarli bo'lsin, bu necha pulga beramiz buni? Necha pulga berasiz buni? 2100. 2100ga berib yuboramiz. 2100 naqqa, hech qanaqa banki yo'q. Xo'p. Boshqasi yo'q, qarzdorlik yo'q. Xo'p. Naq pul 2100. Ikkinchi o'tib beraveraman. Yana plus o'tib berasiz. O'tib beraveraman. Ana bo'lmasam. Motoriga, korobkasiga, xadoviga, to'rtta baloniga javob. Javob, ha? Ha. Javob yo'q. Endi bir qator kiraskan bu aka? Bir qator kiraskan, bu yerda chaqa chuqasi bor, xolos. Chaqa chuqalari. Strashli emas. Ular butun kaltagi yo'q. Oldi orqalari butun. Chepol polik aytgan. Xo'p. To'rtta balon yangi qo'yib qo'yildi. To'rtta yangi balon metan bor akalar. Motorlar qilingan, olib ketgandan chiqmagan hali. Motorlari qilib bo'lgan. Mana shu ozgina bagi chaqa chuqasi bor. Shu yerda? Ha. Lekin yurish turishi zo'r, chorobkalari zo'r. Pechkalari gup. 2100 dan ham tushib beramiz deb aytib o'tdi. 2100 dan chiqib o'tib beramiz. Naq pul yo'qsa. Bu boya paketlas. Bo'ldi. Bu barter so'rab olsachi bir kelishoramiz. Kelishoramiz. Jiguli'dan, traktordan boshqa ham yo'q kelishoramiz. Ha, bo'lmasa akalar. Bo'l, keta oradan. Ana bo'lmasa. Ha, Amerikaga ham uchib boraveramiz. Yo'l kirasin to'lasa. Gap yo'q. Nomeringiz aytgan aka. 99lik 006 0533 raqamlariga akalar. Kelishib yengilroq qilib beramiz. Mustangdan ben desa. Xo'p. Obunachisi men siz $50 yana o'tib beraveramiz. Yana o'tib berasiz. 2100 dan o'tib beramizda, keyin obunachi men siz yana tushib beramiz. Ana bo'lmasan. Matis. Mana bo'lmasan. Kelishaveramiz. Puli yengi. Ana do'stlar, TikTok puliga. 2 km bu yoqda, 2 km bu yoqda bemalol sindan olaveradi. Agrotda. Qada o'ylariga javob. TikTok puliga mana nima deysizlar endi? Aka, bozoringizni bersin. Sof savdodan yangi mavsum. Xo'p, minoksidil mahsuloti 5-10-15%gacha bor. Uchtasi birdali italyanki effekti zo'r bo'lyapti. Semiraman degan insonlar uchun jenshin mahsuloti, samyunvan va red jenshin mahsulotini xarid qilishingiz mumkin. Effektiga 100% garantiyasi bor. Rezultat bermasa, pulingizni 100% qaytarib beramiz. Meda qurtidan xalos bo'laman degan insonlar uchun Misrda ishlab chiqarilgan Bendaks mahsulotlari effekti juda ham zo'r bo'lyapti. Prostatadan xalos bo'laman degan insonlar uchun asalni pastali, oq dog' va psoriazga bizdan davo olgan klientlarimiz juda ham ko'p. Ozdirish uchun Tony Pantera, Fadzor, Valsini, Bobby mahsulotlarini xarid qilishingiz mumkin. Moskva hamda Sankt-Peterburg shaharlarida metrogacha dostavka qilib yetkazib beramiz. Salomat bo'ling. Yili necha ekan? 2004-yil. Xo'p akalar, 2004-yilda ishlab chiqarilgan TikTok'imiz mana ko'rishlar mumkin. Andijon moshina bozoridan. Kraskalari qanaqa buni? Kraskalar toza ekan. Yurgan qancha edi buni? Yurgani 125 ming ekan. 125 ming. Yurgan do'stlar, balonlar yumshoq. Kraskalari toza. Moshinani holati mana. Salonga keladigan bo'lsak, salon holatlari, stokka, patolog holatlari, korobka 5talik, oynalar elektronika mana. Xo'p, rul holatlari 125 ming yurgan, pioner magnitofon, polik, lilolim, chexol, hamma jihozlar qilib bo'lgan. To'ralasi ham shunaqami aka? Aka, to'ralasi pecha ham yo'q. Motorlar ochilmagan kerak. Motor hali ochilmadi. Ochilgan yo'q. Yurgani 125 ming, 2 meteor noyabr. Necha so'm? Narxi 5 ming deyapti. Kamroq. Qanchaga bermayapsiz buni? 4300 dollar qilishdagi asakaliklar.
4300 ge verme yapsız. Orkalanma yapıyor aylı. Salon dostlar bana stok ya patalok holatlara çaklar ne görüp orasılamın. Kalonkalara zabaskalara düşmeyen kozonları radnoy holatta. Külüşem teymeyen bak şimdi. Kan 4300 ge verme yapsa 5000 kamın boğur. Variant boğur mu? Yuvaki nakit pulu ge. Nakit ge. General neyi davranış veriyor musun? General ne kadar veriyor? 4300 ge verme yapsız. 4300 ge verme yapsız. Telefon numarası çi? 88'lik. 88'lik. 997. 997. 1957. 1957 rakamları ge alakaya çıkıp olan işler mümkün. O zor izbersin çıkarıp beyim hake. Agalar, hurmatli obunachilar, 97-yil yilda ishlab chiqarilgan navbatdagi ikki o'yimiz. Chiroyli qilib sizlarga avval qilib ma'lumotlar beramiz. Mashinaning holati. Xo'p, kraskalari bor. Motor hadovlari qanaqa? Oldini otsak bo'ladimi? Otaman. Motori zo'r deb aytib o'tishyapti. Mana do'stlar, motor holati. Kraskalari bor ekan, birkasi, kuzov raqam. Bıçakları. Pulu kanca bunu? Hop. 1400 lira veriyor oramız. İşte karaoke'li, lakin motoru 100 boyunca hop. Gel ya karaoke'li olur. Bu kotor asbizit mi bu? Asbizit. Motor qip bo'lgan. Variant bom variant. Variantdan beraveramiz. Qancha 500 puli bor chiqsin? Ha, chiqaveradi. Xo'p, 500 puli bor chiqaveradi. Dokument behijolat, telefon nomeringiz. 50 lik. 108. 3355. 3355 raqamlariga aloqaga chiqishingiz mumkin. Bozoringiz bersin. Malaka sog'. Xo'p. Xo'p, do'stlar, navbatdagi tikuvimiz 2000-yil ishlab chiqarilgan. Andijon mashina bozoridan. Xo'p, bardavoyda rangi. Ha. Kraskalari bormi buni? Bor, kraskalari. Nech foiz deymiz shu atroflaridanmi? Yo'q. Ha. Tomdan pastida kraska bor. Mana do'stlar. Karobka 4 talikmi? Ha. Karobkasi 4 talik. 823 ming. Oldu balon holatları bana çoklarını hem görüp orasıyla. Motorunu görsetemiz. Yeli 2000 dostlar. Oldu bana çakları. 3 litre holatları. Bana damaları görün yetken bu sen. Pulu neç pula ki bunu? 2000 dolar kemi bu. Variant bu mu? Gelişe oramızda 5-600 pulu bor çıksın mı? Abi bugün vermeyeniz oldu mu? Yok, Cuma'yı görmeyeyim. Kaçıya vermeyiniz Cuma? 16.5 gibi vermeyiniz. 16.5 gibi vermeyiniz. Telefon numarası ki? 94'lü. 867, aha. 77-22. 77-22 rakamları gel, okuya çıkalımız. Dokumentlar yani bir hıç olaydı, bayağı bir şey yaptı. 5-600 pulu bor ya. Çık orarken dostlar. Bozoruz versin. Netçe? Yeli netçe? 2000'inci yıl. Oldu orkaları peçat. Yok, cevap gibi peçat. Aha. Balonlar yumuşak. 2000'inci yıl işler çıkarlayan dostlar. Hani? Çıkardın oçlar gene orkaları. Hmm. Kiraske kozma şimdi. Kozanlar. Bütün. Dönegen kozanı yaksı. Stokyalarım ana. O içki stokyaları yani bütün. Çakları çok değil ki. Fakat da. Ama bu kaldılar ne olayım yani. Ben de yani bütün. Taylanma geldi. Boşuna. Hadi taylanma geldi. Ya taylanma. Kiraske. Barları. Kaput. Kirilo. İki arka kirilo. Kaput.
İkide orka kirilo ha? İkide orka kirilo. 324.000. Piyaner magnetofon. Karabke tuttalik. Üsülüktür olsun ki, kapalı olsun ki, lancıra olsun ki. Mesela üçü de var halas. Şurada? Şurası. Bir yaka bütün. Taraları tartılmıyor. Bunu taraları hem tartılmıyor. Pulu kança bunu? Bunun iki yarım bir az yine kama bak. İki yarım çöveremiz. Variant yolları çi? Yok, fakat nakka satalımız. Bank, bank, nasiye, pasiye yok. Generalini de veriniz? Generalini çıkardı. Bir oramız ha? Bir oramız ha. Abi verme yenizden buldum nakdiye. Bunu 2000 kılıçtı beymedi. 2G verme yapsa hazırdı. Telefon numarız çi? 90 törlük. 077-00. 10 rakamları ki. Alokoya çıkıp olan işler mümkün. Bozarızı versen ki alokoya çıkışalım. Ol. 97. yıl. Kiraskeleri var mı bunu? Çaka çuka var. Hop. Motoru, hadavoyları kanak ki? Motorları zor ki. Hadavoyla ortaça. Motor zor. Hadavoy ortaça. Motor rasgıtı yok. Rasgıtı yok motorda. Pul neç pul yapsın buna ki? 2000 kamı bor. Salon akalar. Çihol. Hop. Rul kolatları 311.000. Tablosu. Dilolun polik. Çihol. Generalni davernis beramizmi? Oloradagi klassistlar. Bugun qanchaga bermayapsiz naqdga? So'rashmadim hali aka. Hali baho qilishmadim. Telefon nomeringizchi? Beramizda. Ikkidan o'tib beriladi. Telefon nomeringiz ayting. 99-lik. Aha. 917-3025. 3025 rakamları yalı koyu çıkamız. Bozarız versen. Gelin etçi bu ne? 2001. Maloşni rengde. Kiraske bağ mı? Orka kapotu da petnosu bor. Baloları yumuşak. Hop. Motor holatlar. Oldu çakları. Motor açılmadı. Hala açılmadı motor ha? Hakikaten akeler çınak akeni oldular ki. Gap yok. 145 mi yurdu? 145 mi? Anam olmasa mi? Şuna kadar tiki olardı kaynağın topasları. Bunu sahaf olduğuyla. Padualdan mıydı bu? Salon akeler, çihol, polik, linolum, stoke, patalog. Pult, mult, karabke tuttalı, yine hoştuk ha? Yürgen'e 145.000 yürgen. Çaktı görürler bana. Radnoy. Radnoy. Yürgen'e 145. Külüçen teymat çekiliyor. Mana dostlar salon ideal. Ishqvozlari bo'lsa mana. Chotlari ham joyida, zapaskalari, qozonlari. Ha, o'zi Orqa mana chaklari. Puli qancha buni hoji to'g'a? Bozorda 4.5 narxi aytyapsiz. Xo'p, 4.5 narxi aytyapsiz. Kelishamiz. Kelishtirib beramiz. Kami bor. Bahoyam qilishdim bunu. Naqd 3600 ga bermadi. 3600 ga bermayapsiz mashinani? Qo'shilsa ketadi. Naqdmi faqat? Faqat. Ay, 2000 puli borga variant ham qilyapman. Qolganini variantga 2000 puli borga, qolganini variantga ham beraveraman deb aytib o'tishyapti. Telefon nomerisi ochdiqa? 33'lik 302 0058 rakamları geldi. O içki boğulan işler mümkün. Sasyanı zor egenleyin ki gel buluşu mümkün var. Tuttu yenge balon. Tayyor maşını. Toz zekir eski. Maşette petno var egen ha. Hoştuk ha.
Gap yok. Bozoringiz bersin. Ana bo'lmasam akalar koreyski ishqozlariga charchamasam aka. Necha yili buni? 96-chi yil ishlab chiqarilgan Andijon mashina bozoridan koreyski ishqozlariga chiroyli qilib o'zimiz mashinamizni abdul qilib ma'lumotlar beramiz. Xo'p, yana bitta gap. Qancha yurgan bu kraskalari qanaqa? Kraskasini tomdan tashini o'zimiz bo'yadik. Aha. Tulaganini, tulaganini etgan joyiga. Yurishtirishlari yaxshi motor hadavolari qilindi yangi. Motor 500 ming bo'lgan. Hadavolarigacha qipolgan. Hadavolar qilingan 314 ming yurgan. 314 ming kilometr yurgan koreyski ozmani ichlarini bir qator ko'ramiz. Tashqari yuzaksiga sotishgan ekan, ichlari yaxshi. Deb aytib o'tishyapti, sotishmabdi ichlariga. Shunani holati mana, undan ko'rinishlari. Tiko ishqozlariga jo'natib yuborasizlar, koreyski staminaman degan obunachilarimiz bo'lsa. Motor do'stlar, akkumulyator holatlari, oldi mana podrandiklari. Kuzov raqam birkasi va mana oldi holatlari. Bitta to'liq ko'rsataman. Balonlarga keladigan bo'lsak, holati salonni ko'ramiz. Korobka 5 tali bo'ladi koreyskiyda. Ninolum polik sidina holatlari. Yeb ko'ray, to'g'ri egansiz. 314 ming yurgan magnitofon korobka 5 talik holatlari yaxshi. Chaklari pistonida turibdi. Pulu nech pul buni aka? 3000 kam. 3000 kelishtiramiz, ha? 3270 obunachilarga 3 kami bor. 3000 kami bor. Baho berishyaptimi ertamanda? Ha, 21.5 foydalanganim. Foydalangan. 21.5 ga bermayapsiz. Xo'p. Qo'shilsa ketadi. Telefon nomeringizchi? 99. 99. 919. 917. 17. 74. 74 raqamlariga aloqaga chiqib olishinglar mumkin. Variant bormi variant? Ozmoz yetmasa. Ozmoz yetmasa beraveramiz. Qilib beraveramiz. 1 oy 2 oy beraveramiz. 1 oy 2 oyga qilib beriladi. Bozoringiz bersa aloqaga chiqishar. Yo'q, hozir olmadimmi? Yo'q, yo'q, yo'q. Koreyski necha yili buni ozi tog'a? 96 koreyski. Hop. Kraskalarichi? Kraska bor, kraskasi. Kraska bor. Motor hadavolari yaxshimi? Zo'r. Pulini qancha deyapsiz buni? 2400 baho deyapman, kami bor. 2400 kami bor. Kelishtiramiz, ha? Kraskalarigacha ochiq. Shuyigacha ochiq. Holatlari zo'r. Motor korobka umuman gap yo'q. Motor korobkada ishi yo'q. Yo'q. Antiprislar quyib qo'yilgan. Hadavoy zo'r. Smartfon kolonkalar hammasi ishlaydi. Bu bermaganingiz ham bo'lyapti naqdga? 18 berishyapti. 18 ga hozirda bermayapsiz. Qo'shilsa ketadi deb aytib o'tishyapti mana. Tayyor. Koreyski 93 necha edi? 90 necha edi? 96. 96-chi yil. Taylarigacha toza, kraskasi yo'q. Taylarigacha mana do'stlar, toza zapaskalari, kolonka, qozon, hamma jihozlari. Kraskasi yo'q. Qaysi nomerni qo'yaylik? 50lik 300 79 80. Bozoringiz bersin, chiqarib qo'yaman hozir. Xo'p, sog' bo'ling. Yili necha ekan buni? 2001. 2001-yil ishlab chiqarilgan navbatdagi Tikoimiz. Dehqonchilik mashina aka. Motor hadavolari yaxshimi? Kraskalari qanaqa? Petnolari bor endi. Yo'r berlarida? Kalta udari, naqa joylari yo'q. Necha pul deyapsiz buni aka? 2600 deyapsiz, kelishtirib beramiz. 2600 kelishtiramiz deb aytib o'tishyapti. Balonlar yumshoq, chexol, polilar qilib qo'yilibdi. Motorni bitta ko'ringlar mana. Kamchilik yo'q-a mashinada? Yo'q, yo'q. Qanday bo'ladi? Chexol, linoleum, polik, stoka, patalok,
magnitofon, hamma jihozlari bor ekan. Qozonni ham, orqasini ham bitta ochaylik, bagajini. Askarlarigacha bor ekan akana. Yap yo'q. Puli qan 2600 a pul a? 2600 chekamiz. Kelishtirib beramiz. Variantga ham kelishaveramizmi? Yarimi bo'lsa kelishaveramiz. Kelishaveramiz. Qancha muddatga? 3-4 oyga. 3-4 oyga kelishaveramiz a. Xo'p, telefon nomeringiz chi aka? 99lik 696 5747 raqamlariga aloqa etsam. Generalni naqd pulga kelishib bo'lsak, beraveramiz so'rab polisni. Xo'p, aloqaga chiqib bog'lanishlar mumkin. Bozoringiz bersan-ku. Dokumentlari behijolat. Ertamanda baho qilishmadimi? Yo'q, hali qilishmadim. Tamam, bozoringiz bersin. Xo'p. Do'stlar, aloqaga chiqib ko'rasizlar. Dehqonchilik mashina. Akalar, hurmatli obunachilar, mana 98-yilda ishlab chiqarilgan narxini 1800 o'tib beramiz deb aytib o'tishyapti. Buni yurishtirishlari qanaqa hoj aka? Yurishtirishlari. Bo'ldi, gap yo'q. Yurishtirishlarda kamchilik yo'q. Xo'p, tayyor, xudo xolisa. Gap yo'q. Mashinani mana holati. Salonlarga keladigan bo'lsak, mana chexol, polik, molik hamma yo'q qilib bo'lib, do'stlar, chaklari joyida. Kap kapotlari ham knopkada. Mana ochib beraman. Ho'p. Bu bermaganingiz bo'ldimi ertamanda? Ha, bo'ldi. Bizga o'xshagan dehqonlarga. Qanchaga bermayapsiz? Qancha? 14ga. 14ga? Un turga berishmayapti ekan. Mana oldilari, motorlari. Haqiqatda kuzov raqam, birkalari mana do'stlar. Qaysi nomerni qo'yib qo'yaylik? 77lik. 319 83 87 raqamlariga aloqaga bemalol chiqishlar mumkin. Kelishtiramiz 1800, 1400 ga bermayapsiz. Oz bermadik 14ga. Ja bo'lishi mumkin. Hozirda necha yil buni? 96 Kareski. Bu yurishtirishlari yaxshimi buni? Motor xato o'ylari joyida. Kraskalari qanday buni? Kraska bir qator asbestli. Bir qator asbestli. Ha. Xo'p, yurishtirishlariga javob. Generalni davenis beraveramizmi? Chiqadi. Beramiz. Pulini. Puli necha pul puli buni? Buni mana orqadan olay, mana orqa qozonlarni ko'ring, zapaska balonlari bular mana. Mana do'stlar, qozonlari. Pulini necha pulda? Hozirgi bozorga 2500 kami bor deyapti. Hozirgi bozorga 2500 kami bor. Kelishtiramiz-da. Kelishtirilgan holatda bo'ladi. Buni qanchaga bermayapsiz naqdga? 18ga beraman. 18ga mashina berilmayapti. Foyda qurishlarga. Mashina qurishlarga. Kareski mana akalar. Oblari zavod. Telefon nomeringizni qaysini qo'yamiz? Ashi eski 94lik 432 63 28. Raqamlariga aloqaga chiqib olinishi mumkin. Hamma dokument 266. Bo'ladi, xudo xolasa. Bozoringizni bersangiz, to'g'a. Rahmat. Chiqarib qo'yaman. Chiqarib qo'ying. Xo'p. Hurmatli obunachilar, mana 98-yilda ishlab chiqarilgan tikoyimiz mana navbatdagisi. Chiroyli qilib sizlarga obzor qilib ma'lumotlarni beramiz. Monitorlarigacha mashinani qo'yib qo'yib, chiroyli qilib tonirovkalari ham bo'lgani. Ruxsat qanaqa? Ruxsat bor, yaqiga. Bor? Stokka patolog, chexol, lolim, polik, bar, monitor mana ko'rishingiz mumkin. Kalonkalar qo'yilgan, pultlari bor. Mana do'stlar. Balonlar holati. Kalonkalari mana Pioneer kalonkalar qo'yib bo'lgan. Qozonlari, orqadan ko'rinishlari, stokka, patolog, chaklari mana.
Neç bildiyapsın bunun narxını? 2200 kami bor deyapti uka. 2200 kamini qilib beramiz. Variant yo'llari bormi? 1000 bola deymiz Andijonga beraveramiz. 1000 borga Andijonga beramiz. Akmatlar ham yangi. Telefon nomeringizchi? 50'lik. 50'lik. 004. 004. 2042. 2042. Qanchaga bermadingiz bu naqdga? Hozir buni 16.20 ga bermadim. 16.20 ga bermayapsan. Foydalanishga. Foydalanishga. Bering, bering. Bozoringizni bersan aka. Necha yil buni ochdi aka? 98. Yurishtirishlari yaxshimi? Zo'r yurishtirish. Puli necha pul puli? 18 deyapti, chekami bor. 18 kelishtiramiz-a? Ha, kelishtiramiz. Balonlar yumshoq ekan. Yumshoq balonda. Xo'p, variant yo'llari-chi? Yo'q, variant yo'q. Variantga yo'q. Salon do'stlar mana. Patologlar, yurishtirishlarda kamchilik yo'q. Benzinda mashina? Benzin. Benzinda. Telefon nomeringiz qanday aka? 91'lik. 477. 0160. 0160 rakamlarına alakaya çıkışı olsun mu? Çıkı olsun. Barter marter gelişi ben programımız mı? Yok yok. Gelişi yok. Özen üstüne. Nakt ha? Nakt. Hop. Ne çeken bunu yine? Kele Abbas Bey. Bana veririz Ayti. Selamun aleyküm hake. Rahmat uzam. 2003 mü yine? İşte 3'te detaylı da kiraskalar borakken maşinanın bana kolatı grupasla balonlara salon ikilediyon bozik çikol, lilolum, polik, stoke, katalog kolatlar, magintafolları 400 binde atrafında yürgen eken tabloda şuna kursat yaptı çocuklar motorları zor ha? Generalni ham beriladi. Puli necha pul aka buni? 2200 dollar kami bor. Kelishtiramiz xudo xolasa. Lekin bunga 1000 dollardan pul berasan 2300 ga. Ha, bankdan. Bankdan generalni pul olsa ham bo'laveradi. Bo'laveradi, generalni qilib olsa bo'laveradi. Xo'p, telefon nomeringizchi? 93 lik. 257. 257. 57.75. 57.75. Telegram, WhatsApp bor ha? Koreyskiy bu. Nechi yili buni? 96 koreyskiy. Motorlari qilib bo'lgan, kiraskasichi? Kiraskasi va podyubka yerberida bor. Yerberlarida bor. Oldi orqalari pechat. Salon. Ana do'stlar. Onalari elektronika ekan. Motor holatlari, oldi chaklari mana. Puli necha pul buni aka? 2000 kami bor. 2000 kami bor, kelishtiramiz. Buni baho qilishdimi ertamanda agar sir bo'l. Necha pul? 1700 ga bermayapsiz. Xo'p, bunga qaysi nomerni qo'yadik? Bunga ham 93lik. 93lik. 257 57 75 rakamlariga aloqaga chiqamiz. Bono ha? Choko svetki dokumentalni bo'ldi. Choko svetki dokumentalni. Mana do'stlar, mashina. 12 razmerda yumshoq balonlar. Spark rul, chexol, polik, lilolum, stoka, patalog, polatlari, pult, magnitofon bor. Mashinani holati. Yumshoq qo'yib bo'libdi balonlar. Hammayog'i bor. Pultlarigacha bor. Buni narxi qancha? 2000 kelishtiramiz. Choko'ga sotib bo'lgan, dokumentlari joyda? Joyda. Propan? Propan benzinga yuradi. Buni qanchaga bermayapsiz aka? Buni aka kecha 1600 qildi.
1600 ga bermayapsiz. 1600, 1700 atrofida berishmayapti ekan. Telefon nomeringiz? 93lik 257 57 75 raqamlariga aloqaga chiqaman. Mana shu uchchalasi akamizdan ekan. Aloqaga chiqib bog'lanishingiz mumkin. Bozoringizni bersan aka. Xo'p. Buni ko'rdi. Xo'p, do'stlar, Koreyski necha yili buni? 96-yil ishlab chiqarilgan Koreyski tikoyimiz. Kraskalari bormi? Kraskalar ustida asbest bo'lgan. Bir qator asbest. Endi to'kiladigan suyat, nega mana lansetilmagan? Bu yo'llar oldilar, ha? Radno. Mana oldilar. Bular qo'yilibdi-da. Qo'yilgan, galagenlar. Ha, galagen. Opani mahvolatdi. Beshtalik bo'ladi karobka? Beshtalik. Koreyskilar. Ochiladimi? Qozonlar akalar. Qozonlar abnas. Narx qancha buni? Narxi 1.5 ga beramiz. Berib yuborasiz 1.5. Generalni davernis berib yuboramizmi? Beriladi. A, telefon nomeringizchi? 90lik 540. Aha. 4434. 4434 raqamlariga aloqaga chiqib bog'lanishlar mumkin. Koreyski do'stlar. Bozoringiz bersin.